Mahallaga terrorchi bo'ldi. Yozma tashlab. Do'stim aka. Mana nimada? Hozir aytaman. Qani qo'sha olamizmi? Turli emas. Qo'shilishga qo'shilasan. Qani bosing qani. Ne rasm? Hozir kirmam men, ketaman. Qarab turadi Jasur do'stim aka. Deb tur. O'ynashing bor. Naql hozir bossam bajarib ketaveradimi? Dabba. Qamirda bir bola turibdi. Qo'shilasan. Keyin top 8ga kirishing kerak. To'xtang kimdir. Sakkizta dona odam qolishi kerak. Boya kiruvdim. Jasurdan tashqari Jasurdan Urush qo'tingga tushsang bo'ldi, hadi bermaydi. Askga chiqib bo'lmaydimi? O'rnidan bo'ldimi? Nima bo'lar ekan? Asqonman. Bila kimlar bilan qo'yapti yani PUBG bu? Jasur ham mo'miyo bilan O'zim kerak. Yo yana qaytadan olsam bo'ladimi? Yana boshqatdan qilish kerak. YouTube'dan. Bir marta o'lib qolsam yana boshqatdan qilish kerak bo'ladimi? Hech boshlansa Bunda cheklangan. Qo'shilar ekan aka bu. Narigi telefonga kirib tasha. Tashlaymi? Men hammasini Jasurga tashlab yuborganman. Bitta ikkita motoyim bor. Menga ham tashib qo'ying, yeb yotibman. Nol bo'lib qolibdi. Yo ona. Ha, bu bilan ham tashlayman, Do'stim aka. Men qiling do'stim qo'rqyapman. E bu ban yedizmi yo ban anaqami maydonchi basharasiga qo'yiladigan. Karta kartinkami bir narsa deyiladi. Chiqilibdi. Hammasini tashlaveraymi? Nechta bor? Bilmam, bir 10ta bordir. Emas. Mana meni qo'pim aka. Meni qo'pim deydi. Qo'laqson. E onang bir 296 olibman. O top 8ga kiritdi azim. Lekin hali uni bajarmading-da. Bitta kel. Ye? Qaysidir chumani chindirib ketdi. Yo, chempion bo'lish kerak. Ye? E, o'lib ketdi mana. Men hozir kiraman. Bosmay turgin. Bosmay toplaga bosmay. Qani? O'ynaymiz a? Birga o'ynaymiz. Bosasanmi yana? Hozir kiraman. Bo'l endi birga ham chiqib oldik. 5 million bergan telefonim to'g'ri. Zaradga. O'zi 6000 midi? 5500 lira. Yo, 6000 90 Meniki 5000 amper, 4900 ming. Senikichi? Meniki 6000. Shuncha ekan, ana men tez ketib qolar ekan. Bular yo'qsa nima ekanman. Yo'q, kishoq ritmida ham. To'g'ri telefonni to'g'ri narsalarga qilish. Bilmaganmi? Ko'rqani, yo'mqisini. Mana meni Hamma papalarga ham tashlaveraymi? Do'stlik bir xil mandan chiqib qolyapti. 93 voy bilan. O'zingizni ko'ring. Men qani yeb yotibmanmi? Bular normal odam uni qo'yilmasdi. Bo'zroq bilan qo'y. Sho'rlichga tashibdi. Hozir 19 birki. Ana bor, nima edi? Kristal bor-ku. Men ham Qiz bola ekan, qiz boladan yesam agar endi. Ikkita moto bor ekan. Bitta moto sotib olmagandim bugun. Men ham battle bo'lyapman, yordam berib yuboringlar. Ham hamma. Ana Necha kirsaningmi? kiring 20 ta. Tashlab Ketdi. Nechiga ketib qoldi? Unga bo'lib qoladi. Birinchiligim Qiz bola ekanda. Sen Men dorim ichib qo'yishibdi. 18 ta bo'pti. Yana bitta qo'y. 5 ta bo'ldi. 15 ta bor. Qani nechta bo'pti? Yo 5 ta.